Jonimga tegdi shu, xo'jayinim. Uydan tarakan, qo'ng'iz topsa, menga ko'rsataveradi. Men nima, tarakan ushlaydigan tovuqmanmi, xo'rozmanmi sizga? Men pishakman, pishak, xo'jayin. Sichqon ko'rsatsangiz ham mayli edi, sichqonni ushlardim. Mana bunaqa sasiq o'siriq qo'ng'izlarga balo bormi? Menga tabaka bering, shashlik bering, mazza qilib yey. Tag'in tirik qo'ng'iz ekan, tavba qildim. O'zim bir hayvon bo'lsa, meni hayvonga ozor beramanmi? Insofingiz bormi, xo'jayin? Voy, shunaqa dardingiz bor ekan, bir qush push asrab olsangiz ularmidingiz, xo'jayin? Bunday dilginingizda xursand qilib, sizni shu tarakanlaringizni ushlab yeb berardi. Ko'zim ko'r deb o'ylaydi xo'jayinim shekilli, qayta qayta ko'rsatay. Ko'ryapman, ko'rmasman. Ushlashlarim kelmayapti. Sasiq o'tib qolsa, keyin yuvishgalarimga yoqmaydi bunaqa aromatli sasiq hidlar. Fey, sasiqligini o'zi. Yaqinda bittasi "Voyda, bir marta cho'milayotgansan, juda kamku" degandi. "E, seni gapingga meni o'sirig'im" dedimda, tashlab ketdim yuvishkamni. To'g'ri qilibmanmi, xo'jayin? E, junimni bir tarasam, qiz yog'iladi-ku, o'zicha noz qiladi bular, oyda bir cho'milasan deb. Mol egasiga o'xshamasa, harom bo'ladi degan maqol eshitgandim, xo'jayin. Qarang, qo'ng'izlaringiz ham o'zizga o'xshagan, bir наглый бес. Bitta olasini uyda yurganda yursin-chi buni. E, qo'ng'iz, seni oting nima? Meni otim Smoki. Smoki degani kulrang degani, sigar chekadigan kashavanda degani emas. Xo'jayinni ba'zi подписчик lar o'ziga o'xshagan, o'qimagan, oydinlashtirib ketmasa, meni kashandiga chiqarishadi. Shu yolg'ondan bo'lsa ham ushlayotganda o'zim ko'rsatmasam, bu xo'jayin ovqat ham bermay qo'yar ekan. O'zi shu kichkinasi kelgandan beri meni yaxshi boqmayapti, hozir ketyapman, ketdim yo'q deb kelay.